kelli makgonigal iroda kuchi qanday rivojlantirish va mustahkamlash necha marta hammamiz o'zimizga iroda kuchimiz yetarli ekanligini aytamiz vazn yo'qotish chekishni tashlash sport bilan shug'ullanish yangi ish topish lekin hamma narsa o'zgarishsiz qolmoqda va bu o'zimizni agar xohlasak albatta bunga qodirmiz deb aldaymiz men qilaman va men qilmayman men xohlayman va men xohlamayman degan so'zlarimizning ortida nima bor va nega biz ko'pincha bunday irodaga ega emasmiz stenford professori kelli makgonigall so'nggi tadqiqot natijalarini sarhisob qilar ekan yomon odatlarni yaxshi odatlar bilan almashtirish qanday qilib ishni ortga surishni to'xtatish diqqatni jamlashni va stress bilan kurashishni o'rganishni tushuntiradi makgonigal usuliga ko'ra irodani rivojlantirish o'z öz o'zidan hayratlanarli darajada oson bo'lib chiqdi ushbu kitob sizga kerakli amaliy bilimlarni olishga va kerakli ko'nikmalarni rivojlantirishga yordam beradi va muallif sizga sinab ko'rish uchun taklif qilgan tajribalar tufayli o'qish qiziqarli va harakatlarga boy bo'lishini va'da qiladi go'yo mikroskop ostida o'zingizda nimani o'zgartirmoqchi ekanligingizni ko'rib chiqasiz va buni bugundan boshlaysiz kelli makgonigal stanford universitetining eng mashhur kurslaridan biri bo'lgan iroda kuchi fanidan dars beradi u o'z kursini boshlaganidan to'rt hafta o'tgach talabalarning to'qson yetti foizi o'zining xatti harakatlarini yaxshiroq tushuna boshladilar va sakson to'rt foizi ularning irodasi sezilarli darajada kuchli ekanligini ta'kidladilar kurs yakuniga ko'ra har bir talaba o'z ustida ishlayotgan masalani muvaffaqiyatli bajaradi